Assalomu alaykum obunachilar, yana navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor oldi. Bugungi sanaga 2025-yil 4 noyabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsepimizni o'zlari заказ beradilar. 1,5 2,5 bortning balandligi poldan 1,20 bo'ldi. Bort 40 santimetr. Mol minadiganlari konteynerlikdan qilib berdik. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. Bu pritsepimizni Xorazm viloyati Gillan tumanidan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Yaxshi. O'zingiz aytgandek bo'lib chiqibmi? Ova. Фаркоп imiz, elektromontaj hammasini qilib berdikmi? Ova. Necha so'm oldingiz? 11 million 800. 800. 11 million 800 oldinda baloni bilan qo'yib berdik, a? Balon ham qo'shimcha bo'ldi. 11 million 800 chiroyli qilib berdik. Aka, tabriklayman. Yaxshi kuningizni ishlating. Yana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Bu xato pritsepimizni обзор etib o'tamiz yana. Mol minadigan ham qilib berdik. Traktor pritsep laridan baquvvat 1,5 tonna, буровой to'rvi 76lik. Yana 15lik. Nechta balonlar bilan 1 tonna 600 qalin замок lar. Captiva заводской фаркоп lari bilan, oldinda balonlari bilan. Ibidina kuzov nomeri, ibida бирка si. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, kerakli shu pritsep oluvchilar yetib boradi videomiz. Sog' bo'linglar, salomat.